kamalak qo'lida Xulubnay ismli nimfa yashar edi. Ko'lda tugilgan, ammo ota-onasi vafot etgan. Ularni jinlar deb bilgan qishloq aholisi o'ldirishgan. Bolaligida yolg'iz qolgan Xulubnay yillar davomida meva yer yashashga majbur bo'lgan. Aslida ota-onasi unga Xulubnay ismini berishgan. Chunki nimfa onasi faqat Xulubnay ekan. Yillar o'tishi bilan u nimfa ayolga aylangan. Ko'lda yashovchi qunduzlar, baliqlar va boshqa jonzotlar bilan suzishni yaxshi ko'rardi. Kuni ertalab Sirli ismli qora sehrga Oqtog'da yashovchi jodugarga tashlab berdi. Serg'aygar jamoaga Jodugan qo'lanim fashining qalbini zabt etishda yordam berishini so'radi. Chunki u yolg'iz qolgan va u ko'rgan elbeta ayol edi. Jodugar unga nimfa uchun insonni sevish juda qiyinligini aytdi. Chunki ular tog'i yurakni tanlash qudratiga ega edilar. nimfalar o'zlarining kuchli sirlariga e'tibor va ular ularning qalbiga hukmronlik qilishni va hech bir va hech kimsa ularning kuchiga xalaqit bera olmasdi. Men butun kolni qoplaydigan ulkan kamalakni yaratishga harakat qilib ko'rishim mumkin. Shunda siz uni o'ziga jalb qilishingiz va uni o'ziga jalb qilishingiz va uni o'ziga jalb qilishga harakat qilishingiz mumkin dedi u. Lekin ogohlantiraman. Uni o'ziga jalb qilishning iloji bo'lmaydi. Sehrgar jodugarga bu olmoslarning barchasini ol, shunchaki ishingni qil va jim bo'l dedi. Ertasi kuni ertalab jodugar ulkan chiroyli kamalakni yig'ib, nimfa uning go'zalligini qadrlay oldi. Lekin yuragida u bu soxta Kamalak ekanligi bildi. Soatlar o'tdi va sehrgar ko'lda borib nimfani ko'rdi. Unga yaqinlashib, agar unga qo'lini sotsa, unga yerlari va olmoslarini berishini aytdi. Nimfa yo'q deb javob bironini to'laridan ushlab oldi va ular baqlashayotgan paytda olmoslarni olib yurgan sandiq suvga tushdi va go'yo sehr bilan tiniq bo'lgan suv yorishib ketdi. Osmonni qoplagan kamalakni aks ettiruvchi go'zal ranglarga aylandi. G'azablangan jangari qo'llatladi va jodugar yaratgan kamalak bo'lakdan ilibib ko'lga tushib olmos ranglarining go'zal soyalarini yaratdi. Nihoyat nimfa o'zining qo'lida suv qamolari do'stlari bilan baxtli yashadi.